Abdurash aka, qarang. Men bilan atxud deydi-ku kimdir. Lekin qanchalik bo'lishi kerak odam ideyasi, g'oyasi. Lekin haqiqatda noodatiy ideya. Lekin o'z dizayni ham boshqacha. Birasi, oynasi, konsoli. Lekin bashqa zo'r o'ylab qo'yishdi. Shisha bilan kombinatsiya qilib olgan. Buni zo'r yechim bo'lgan-a? Shunaqa. Abdurash aka ko'p joyda mijozlarga aytsak, qanaqa bo'lar ekan, bunaqa bo'lar ekan. Masalan, mana buni tushuntirib bersak, mana shu elementni tushuntirib bersak, aytadiki, atxod-ku deydi. Lekin mana umumiy konsepsiyani qaranglar. Bu ham mayli, mana buni qarang, mana buni. Buni nima deysiz? Ha? Mana buni qarang. Abdurash aka, sizni xafa qilaman. Bundan o'tadigan narsani hozir ko'rsataman sizga. Mana buni qaranglar. Bu videoni toshchalarga yuborib qo'yamiz. Toshdan atxuddan unumli foydalansa bo'ladi.